Vay vuh. Vay gelin. İntizar. İntizar. Labi opa. Biyak gelin. Kerey bu masiz çakırar mıdım? Nima ahval bu? Uzur ozgina uxlab qopman. Hozir hammasini qilib qo'yaman. Ovqat yeganimizga qancha bo'ldi? Bitta siz ikki qatsiz a? Ahvolni qarang. Mani uyimda hech qachon bunaqa yuvuqsiz turmagan. Men bilan ahvolni qarang. Kelin bor deb kim aytadi bu uyda? Qaynanam yo'q deb ja. Tilingizdan birro-birro bo'lib qopti. O'zingizdan ketib qolyapsiz. Ukam bechara kimdan kam qilyapti sizni? Rahmatingiz shumi? Olib kelib yedirib ichirganiga. Yoki men yuvaymi? Yo'q, yo'q. Mayli, yuvib beraman, mayli. Yo'q, opa, hozir o'zim yuvib qo'yaman. Ozgina mazam bo'lmaganiga ko'zim ketib qopti. Bahona qilmang. Juda sizning bahonalaringiz ko'p. Jatillaringiz chiqib qopti. Faqat yotganingiz yotgan. Tez-tez qilib, men hozir yarim soatda tekshiraman. Men bilan yuving. Kafellarning ahvolini qarang. Qachon yuvilgan bu? Yog' bosib yotibdi. Hamma yog' yog' tushsa yalagudek bo'lsin. Gazlarni bu ahvolda ko'rmay boshqa. Idishlarni yuvib bo'lib, gazni yuvib, antikirlarni tashlaganman, o'shalarni yuvib qo'ying. Esingizdan chiqmasin. Har yarim soatda chiqib tekshiraman. Ishingizni bilib-bilib qiling. Xo'p. Tovba. İntizar. İntizar. Labbay, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qalay? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, o'z yaxshi keldingiz. Rahmat, zo'r. Restoranda joy aytib qo'yganman. Zo'r-ku? Birga borib, ovqatlanib kelamiz, xo'p? Xo'p. Sen, tez kiyinib chiqib. Xo'p. Ha, uka keldingmi? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? San ekansan-da buni taltaytirayotgan. Nima gap, tinchlikmi? Ha, gap bu yoqda ekan-da. Tushunarli. Men aytdim, o'zgarib qoldi deb. Nima bo'ldi opa, tinchlikmi? Uylarni bir ko'rib chiqsang bilasan nimaligini. Hamma yoq bichib yotibdi. Buning ish buyursa menga gap qaytaradi. Tillari chiqib qolgan birro-birro bo'lib. Rostami? İki katligini peş kıladı. Xuddi bitti bu iki katli. İntizar. Çakır. Labbay. Menga qara. Opamning gaplari rostmi? Uyga qaramayapsan ekan. Mana bu kiyimlar qayerdan keldi? Yerda yotibdi. Hozir olaman hammasini. Nima, men aytganimdan keyin olasanmi? Nima, har bitta sen qiladigan ishni men aytishim kerakmi? Ertalabdan beri ish ko'payib ketuvdi. Voy, ulgurmadim. Voy, buni yolg'onchiga chiqaryaptimi meni? Aytyaptilar-u menga gap qaytaryapti deb. Uy ishlarini qilmayapsan ekan. Hammasini o'z vaqtida qilyapman. Sabr. Ana o'zingga ham gap qaytaryapti, qarang. Sen nima opamni yolg'onchiga chiqaryapsan? Yo'q. Shunaqa deyapsan-u, unaqa emas deb. Men haligi. Gapimni bo'lma. Intizor. Esingdan chiqmasin, bu uyda opam nima desalar shu bo'ladi. Tushundingmi? Ko'rdingmi buningni? Sani oldingda shunaqa qilyapti. Bu uyda. Bu uyda meni otamam, onamam, opam bo'ladi. Tushundingmi? Opam nima desa, shu bo'ladi. Tushunarlimi? Qaytib men bilan hazillashmagin. Intizor. Qaytib opamga og'iz chiqarganingni ko'rmay, tushundingmi? Menga qara. 2 soatdan keyin kelaman. Og'riyapti. Mana bu narsalarni hammasini yo'qot. Uyni bir boshdan hamma yo'g'ini artib chiqasan. Bitta ham gap ko'rmay, tushundingmi? Qo'lim. Sen erkalanib ketibsan. Gapimni bo'lmagin. Uyda opamning gapiga. Artist buning artist, iloni yog'ini yalagan. Qaytib 200 namachilik qilmagin. Menga qaytib artistlik qilmagin. Meni unaqa niyatim yo'q. Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Opam nima desalar shu bo'ladi, tushundingmi? Bor ishlarni qilgan. 2 soatdan keyin tekshiraman o'zim.
Opa. Kiyimlaringizni kiying. Restoranga borib ovqatlanib kelamiz. Ketdik. Ha. Yaxshi o'tiribsizmi, opajon? Ha, o'tiribman. Olib kelardingiz bir soatda choyni. Hozirgina bo'shadim ishlarimdan. Nima bu? Choy. Qanaqa choy bu? Hozirgina damlab keldim. Yo'g'indi-yu bu, choymi shu? Qaynamagan choyi. Hozirgina damlab keldim, opajon. Rangini qarang. Menga bo'laveradi-da bu choy. Nega unaqa deysiz? Qaynamagan-ku, sovib yotibdi. Qaynagan. Yo'g'indini olib kelib menga ichiryapsiz. Ayyorligingizni qarang. Menga bunaqa choy damlab kelmang. O'zingiz iching bunaqa choyni. Hozirgina damlab keldim, opa. Ho, oyingizga borganingizda shunaqa choy damlab berasiz. Xo'pmi? Men bunaqa choy ichmayman. Qaynagan ekanmi? Ha? Senga bu ham kam. Beting qursin. Hali shoshmay turgin, seni bug'ib o'ldiraman hali. Ey sizgina ukam, ha? Qandoq qizlar bor edi-ya, kelib-kelib sen shum qadamni oldi-ya. O'zi oyog'ing yaxshi kelgani yo'q seni. Qadaming qursin, shum qadam. Bu ham kam. Betamiz. Dasturxonga mana bunaqa shikolatlarni qo'yib, meni sharmanda qilib. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Sizlardan so'rash kerak nima bo'lyapti o'zi? Mendan so'raysizlar? Nima xohlayapsan? Sen nima xohlayapsan? Ey. Ilyos, meni hamma narsadan xabarim bor. Nima? Qilib yurgan ishlarimni bu bilmaydi deb o'ylayapsanlarmi? Bo'ldi, asabiylashma Ruslan. Ey, qanaqa qilib asabiylashmayman? Jonga tegdi-ku. Har kuni undoq deysan, bundoq deysan. Nima qilganinglar bu? Azgina o'zingni bos. Hammasini orqasida sen turibsan, tushundingmi? Sen turibsan hammasini ortida, sen ham turibsan. Bilmaganlikka olib mana bu yerda turibsanlar. Tushundingmi? Hammangni tiling bir. Bilmaydi deb o'ylamalaring. Sani ishing yurishmasa, biz aybdormizmi? U meni ishi yurishmaganga chiqarib qo'ymagan. Hali hayot oldinda. Nima bilmaydi deb o'ylayapsanmi qilayotgan ishlaringni? O'rta ozgina o'zing bosib olgin. Keyin undan ko'ra ishlarni birga qilaylik. Xo'sh, nima qilib yurgan ekanman men sen orqangdan? Iye. Bilmaganlikka olishlarini qaranglar mana buni. Ana u yo'l bo'yidagi do'konni men aytib qo'ygandim. Ikkita do'kon kerak edi menga. Borsam, hammasini Ilyos olgan deyapti. Hech kim ola olmayapti do'kon. Hokimiyatga borib ham ola olmadim. To'g'rimi shu ishing? Yaxshi narsa boshlamoqchi edim, Ilyos. Bunaqa qilish kerak emas endi ish boshlayotgan bolalarga, tushundingmi? Shaharni egallab olgan bo'lsang ham o'zingni bosib olgan, tushundingmi? Kaysof o'qimasdan o'shaning uchun ishlash kerak edi. Kallarni ishlatish kerak edi. Senla kayf safo qilmaysanmi? Men kayf safo qilib yurgan bo'lsam o'zimni pulimga qilyapman, tushundingmi? O'rto, birga yaxshi ishlab yuruvdik. Sen bunchalik o'zgarib ketding deb umuman o'ylamagan. Sen aybdorsanlar shunga. Men seni do'st deganman. Do'stim bo'lgani uchun men senga sinimni berdim. Sen nima qilib yuribsan? Meni sinimni ko'zda quvonch yo'qoldi. Nima? Hali singiljoning
bu uydan bu uyga gaplasha yaptimi? Ha? Yoki oilaviy muammomizni qachondan begonalarni oldida, mahallani o'rtasida hal qiladigan bo'lib qoldik. Shuncha gaping bor ekan, shuni uyga borsang gaplashib olardik. Ey. Biz senga begona emasmiz-ku. Qib yurgan ishlaring begonadan battar. Aziz, Ilyosga tushuntirlaring. Bu qara. Menga qara, mana aqlim joyida. Aziz, bu yo'qotib qo'ygan o'zini ancha. Nima deyapti o'zi bu bola? Menga qara. Seni nima xafa qilmagan? U meni senim, jigarim, shundaymi? Boshqa narsa, hech narsa kerak emas sandan menga. Ey, menga qara. Meni aqlim joyida. Oilaviy muammolarimizni uyda gaplashamiz. O'ylab gapiryaptimi bu? Shunchaligim o'zgarib ketadimi odam degan? Menga qara, o'zingni bors. Bu ancha o'zini oldirib qo'yibdi. 2 hafta ko'ringlar. O'xshamasa, u bu narsa to'g'ramiz, tushundingmi? Xohlasang, boshqachasiga gaplashib qo'yamiz. Aziz, shoshma. Nima bo'lgan taqdirda ham, u meni kuyovim, seni meri. 2 hafta ko'ringlar. O'rto, ozgina sabr qilib turasan endi. O'ziga kelib qoladi. O'sha men aytgan gap. Ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Menga qarang, tezor. Labbay. Sen nima? Biz uyda bo'layotgan har bitta gapni borib uyinga yetkazyapsanmi? Qanaqa gap? Ey. O'zingni bilmaslikka solmagan, tushundingmi? Bu darajaga borasan deb o'ylamagandim. Bugun akang bilan ko'rishgandim. Singlim sabab yaxshi yomon bo'ldik dedi menga. Bilasan, necha yilga hamkormiz. Bizneslarimiz birga. Oldi-berdilarimiz bor. Seni deb o'rtamizdan olamiz shu g'otdi bugun. Birinchi marta. Men nima qilibman? Nima deding borib uyga? Hech qanaqa yomon gap gapirganim yo'q. Nima, senga qaramayapmanmi? Yo'q, nimaga unaqa deysiz? Shunchaki gaplashadigan odamim yo'q. Ishdan har kuni kech qaytyapsiz. Hasratlashib, kim bilandir dardlashgim keladi. Oxirgi paytlar umuman yolg'izlanib qolganman. Bo'ldi qilgin. Nol urmagin. Kim senga o'xshab yashayapti hozir? Yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'lsa. Tushunmayman. Nima kerak senga? Gap yeyish ichishda mazkur Ruslan aka. Bo'ldi-da endi. Men akamga hali siz haqingizda yomon gap gapirmadim. Yolg'iz qoldim, zerikdim. Keling gaplashamiz deb aytdim, xolos. Shuni balki noto'g'ri tushungandirlar. Mana shu gapingni o'zi ham yetib ortadi. Manda yo'q tillalar, xotiningda bor. Kunora akasi keladi. Jaraq-jaraq pullaringni akasiga berib yuboradi. Akasini o'ziga puli yetadi-yu, bilasiz. Soddasanda uka, soddasan. Ro'zg'orda barakang yo'q. Qani oldingi ishlaring? Qani topib tushishlaring? Haftada necha marta mashina almashtirarding? Mebellarni almashtirarding? Hozir umuman hech narsaga qaramayapsan. Bu yoqdan pullaringizni olib chiqib, bilgan ishini qilyapti. Erkakmisan, o'zingni sal qo'lga olgin. Shuna qilish mumkin deysizmi? Shundoq barakang qochib ketdi shu xotining kelgandan keyin. Jigarimsan. Mandan boshqa kiming bor? Men gapirmasam kim gapiradi? Rahmat opa. Halitdan shunaqa qilyapti. Tug'ib olsin, hali o'ynatadi seni. Voy.
Uyda cancel kopayıp gitti. Buldu. Bana kurduyuz. Şturmakta gepleştim. Buldu. Yırtıdan boşla pulla sizde turadı. Kanı koramız. Nima derken? Opa yordam beri. Ruslan aka. Yine boşladın mı? İltimos yordam beri. Mazam bomi yaptı. Opa men tushunmayapman. 3 marta raddomga bordik. Har borganda 3 kun 4 kunda qaytarib yuborishyapti. Yana boshladingmi? Opa men tushunmayapman. Bu hali vaqtli. Halitdan shunaqa qilyapti. Hamma artistligini senga qiladi. Bo'ladigan bo'lsa olib boraylik. Bo'lmasa shu yerda u bu narsa qilaydi. Ruslan aka mazam bo'lmayapti. Men bunga ishonmayapman. Men bunga umuman ishonmayman. İltimos, yordam bering. Ruslan aka. Alo, opa. İltimos. O'zingiz u bu narsa qiling. Nima qilaman? Nima qilishim kerak? Qaraysan. Bor kir, artsligini qilma. Ering ketib bo'ldi. Artsligini hech kim eshitmaydi seni. Bor xonangga kir. Bor jo'na. Pishiring qursin. Bor ko'zimga ko'rinma. Tövbe. Yol basın. Aka, uyga ketmoqchiman. Nima? Shuncha kutdim, kelmadilar. Sen onu kutyapsanmi? Bormasam bo'lmaydi. Axir u meni oilam. Sani oilang yo'q. Buzilib bo'lgan oilang sani. Aka. Menga qara. To'g'ri xonadan olib ketishga bormadi. To'g'rixonaga olib borgan yo'q sani. Nimalarni hayol qilib yuribsan sen? Bolamchi. Bolani ko'rsalar balki o'zgararlar. Bolam otasiz o'sishini xohlamayman. U o'zidan boshqa hech kimni yaxshi ko'rmaydi. Bolangga ham otalik qilish niyati bo'lganda kelardi seni yoningga. Yo'q. Sen xom hayol qilyapsan, sinim. Avval boray, ko'ray. Agar vaziyat o'zgarmasa qaytib kelaman. Lekin hozir bormasam bo'lmaydi. U seni yaxshi ko'rmaydi. Ko'cha kuyda xiyonat qilib yuribdi senga. Ular unaqa emaslar. Men ularga ishonaman. Men o'z ko'zim bilan ko'rib yuribman. Sekroq gapiring aka, uyg'onib ketadi hozir. Xo'p deya qoling. Bora qolay. Aka. Xo'p deng. Bo'pti, bor. To'rt tomoning qibla. Faqat bugundan boshla meni aka dema, tushundingmi? Bu uyga ham qadamingni bosma. O'sha ering bilan birga qo'shmazor bo'lib ket. Bor, jo'na. Oh.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uying borligi esingga tushib qopti-da? Nimaga unaqa deysiz? Nima deyishim kerak? Nima deyishim kerak senga? Bir og'iz raddomdan chiqayotganingni aytsang, borardim o'zim. Yo, sen akangga telefon qilasan. O'sha akangga ishonib ko'chada qolib ketasan, tushundingmi? Sen oilang kim, akangmi? O'sha kuni majbur bo'ldim akamga telefon qilishga. Bo'lmagan gap-e. Yana o'sha gap. Qadam bosishing bilan janjal boshlanadi, bilasanmi? Xabar olgani ham bormadingiz, bir marta ham. Bormayman-da. Mana bunaqa qilganingdan keyin qanaqa qilib boraman? Ruslan aka, unaqa demang. Siz yoningizga bolangizni olib keldim. Bir marta ham qaramadingiz bolangizga. Otalik mehringiz yo'qmi? Menga qara. Asabiylashib turibman, ko'p gapirmaganini tushundingmi? Sen bilan hali alohida gaplashib olaman hali. Ha, keptiladi. Malika Turandot. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelish bilan janjal boshladimi buning? Shunaqa. Meni aybim nima? Menga qara. Sen keyin chaqirib olding, o'zim olib borardim. Sizga axir qancha yalindim, opa. Yolg'on gapirmaslik kerak edi. 3 martalab ukamni jinni qilib, aldab, artistlik qilib. Bo'ldi, opa. Qo'ying. Baribir foydasi yo'q. Nega ketdi? Qattan bilay. Kemasa kerak edi bo'ylovdim. Akasi bilan yana nimalarni o'ylab yurgan ekan. Bu ishlaringni oxiri yaxshi bilan tugamaydi. Shuni bilib olgin, tushundingmi? Intizor ko'p noto'g'ri ishlar qilyapsan. Shu uyga sizni bolangizni ko'tarib keldim, Ruslan aka. Opa, o'z gaplashingda bo'ldi. Men hozir men ishlarimni bitirib kelaman. Agar biz uyda yana janjal chiqaradigan bo'lsang, narsalaringni yig'ishtirganda ketgin, tushundingmi? Bir pasta buzding. Kemasingdan ukamning kayfiyatini. O'zisan janjalli uyasi ekansan. Tinchgina o'tirmaysanmi, siqirt? Shunaqa ham bo'ladimi odam? Keraging yo'qsan. Kerak emasligini bilsang ham turaverasan mana shu yerda. Bor, yo'qol. Qayoqqa boraman? Onangnikiga bor. Qayoqqa borasan, men qayerdan bilaman qayoqqa borasan. Sen o'zi hech kimga keraging yo'q. Oyinga ham, akangga ham kerak emassan. Bizga ham kerak emassan. Menga ham umuman kerak emassan. Bezligini qara. Bunaqasini ko'rmaganman. Baribir quritaman seni. Yashamaysan bu yerda. Qachon kelarkin? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni qachondan beri kutyapman? Kelyapsizmi? Hozir mana kelib qoldim. Har doimgi joyimda kutib turibman, bora qoling. Xo'p, xo'p. Hozir boring. Bo'ling. Xo'p, xo'p. Mana keldim. Har doimgidek shu ahvol. Kunam sib ketdi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Uzr, kutib qo'ydim. Mana bu yerda qolib ketdim. Keldim, shuncha kutdim o'zi sizni. Bilaman, qayerga boramiz? Bilmadim. O'zingiz aytingchi. Mayli, bir gap bo'lar. Yuring, biror joyga borib o'tiramiz. Yuring. Xo'p. Bo'ldi, o'rtoq. Nega buncha siqilasan? Bo'ldi, sal yuragingni och. Qara, yon atrofga. Qara, qanaqa chiroyli.
siqilaversang, o'zingga ham, qolaversa bolangga ham yaxshi bo'lmaydi. Bolangni o'yla. İçimga aql sig'mayapti, o'rta. Ruslan akam negadir oldingidek emaslar. Menga e'tiborsiz bo'lib qolganlar. Bilaman sababini. Nima ekan? Ruslan aka senga xiyonat qilib yuribdi. Bo'lishi mumkin emas. Nimalar deyapsan? Bitta man emas, hamma biladi. Necha yildan beri gaplashib yuribdi. Sen soddasan. O'ylab gapir, Sabi. O'tirib tura-ku. Qara, ko'zingni ko'tara och. Rosa kam ko'rishamiz, bilasizmi? Agar shu ishlar bo'lsa, albatta biz ko'p-ko'p ko'rishib turamiz. Menga juda ham kam vaqt ajratasiz. Xavotir olmang. Xo'pmi? Baxtli qilaman. Eshitdim. Farzandli bo'lsiz. Nima qilib tushunga? Bizni uzoqlashimizga sabab bo'la olmaydi. Menga qara. Bizni sevgimizga hech narsa to'sqinlik qila olmaydi. Na farzand, na boshqa narsa. İntizor. Ruslan aka. Uyga borgan, uyda gaplashamiz. Nima, tushunmayapsanmi? Bor, uyga ket dedim senga. Siz shuni tanladingizmi? Oilangizdan, farzandingizdan shuni ustun bildingizmi? Hey, gaplaringni o'ylab gapirgin. Men Maryamni sevaman. Hali ham yetib bormadimi? Intizor, uyda gaplashaylik, xo'p? Hozir seni biror narsa qilib qo'yaman. Yo'qol ko'zimda dedim. O'p keldim senga o'xshagan rashkni. Jonga tegdi. Bo'ldi, asabingizni buzmang, jonim. Asabiylashmang. Ha, Ruslan aka. Nimada to'xtagandik? Men sizni-chi, sevishingizga endi ishondim. Qidirib kelganini qarab o'ylab. Shunaqa ham bo'ladimi? O'zi to'g'risini aytsam, sal g'alatiroq ekan. Bo'ldi, o'ylamagin. Ajrashib qoling. Bo'ldi, men yaqinda ajrashaman. Ishonaman sizga. Men yoningdaman, xavotir olmang. Xo'p. Bo'pti, jonim, kulgim bitdi. Zo'r bo'ladi. Xo'p, gap yo'q senga. Sen seni mi öldürdün? Senim sandıp gördü yaptı, bilesen mi şunu? Yekeme ki gebleş olaysan mı? Ya ortak. Tülleri bırak ha? Kılar ışık koyu, kattı geçişini karı. Geç bana bunu. Otur cahinge, otur. Mart bolsan, bana bunu geçken düşündüğümü. Artlik haqida sen gapirayapsanmi?
Singlini o'limida men aybim yo'q, tushundingmi? Kim aybi bor unda? Orqolingni. Sen o'ldirding meni, seni sen. Men sen bilan gaplashaman hali. Xohlasang, oyoqlarini mayda-mayda qilib tashlayman. Xohlasang, shu tuzda go'l qazimas. Yo, bu yashash kerak hali. Senlar mart bo'lsang, yakama kech qolasanlarmi? Shu tuzda tinchitamizmi deyman deb bu bola, ha? Qo'llaringdan hech narsa kelmaydi. Katta gapirmalaring. Yo'q, men buni shunchaki o'ldirmayman. Men shunaqa qilamanki, bu surat keladi hali. Yanladi hali. Azob berish qanaqa bo'larkan? Sani joni achiyapti. Mana senga. Bosh yoqyaptimi? Mana. Mana eshit. Senlar bilan boru, men hali gaplashaman, tushunarlimi? Shunda qo'ymayman, qo'y yubor qo'limni. Man senga. Man. Mana. Sen odam bo'lsang boru, yakamaga chiqa olasanmi? Yakamaga chiqa olasanmi? Eshit. Og'zingni o'chir. Sani bu yoching hal holva. Mani sedim go'rda yotibdi. Ilyos. Men seni o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Sen adashyapsan, tushundingmi? Men aloqam yo'q singlingni o'limida. Bir chilami, hali qizlarga kuching yetadigan bo'lib qoptimi sen? Menga oson deb o'ylaysanmi? Singlimni yo'qotdim. Menga oson deb o'ylaysanmi? Kim yo'q? Ilyos. Marras. Sen hali o'ldirsang shu yerda o'ldir. Bo'lmasa afsuslanasan, tushundingmi? Sen meni bilmaysan hali. Hali bundan battarini ko'rasan. Tinch qo'ymayman seni. Bilganingni qil, tushundingmi? Gel, kim bu? Mana senga. Yaramas. Mana senga. Mana. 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 Bosh. Maras. Xolo shu ekan-u buni. Bunga bu ham kam. Nima qilamiz unda? O'ldirib yuboramizmi? Yo'q. Bu hali yashash kerak. Shunaqa yashaydiki, men shunaqa qilamanki, azob chekib yashaydi. Ketdi, yurlaring. Armonsan. Yurakni quchib yig'lagan. Alamli dostonsan oxir bilmagan. Yetim nolamdirsan dilga sig'magan. Mendan ranjidingmi? Yoki muhabbat. Oyda yorug' yuzing qarolar qildim. Ko'ksingni tilkalab yaralar qildim. Sendan yo'llarimni ayrolar qildim. Mendan ranjidingmi? Yoki muhabbat. Goho mendan javrab umid izlading, goho najot tilab giryon bo'zlading. Tushlarimga kirar jayron ko'zlaring. Mendan ranjidingmi yoki muhabbat? Nahotki shunchalar ko'r ekan mana. Qadringni bilmagan g'ur ekan mana, qismat deganlari bor ekan mana.
Menden rencidin mi ya ki muhabbet? Sevip sevilmaklik özü nimadır? İşkinin deryası da canın kemadır? Keçirsen, otmuşna ahad komadır? Menden rencidin mi ya ki muhabbet? Armansan, yürekini kuçup yığlagan. Alamli dostansan ahir bilmagan. Yetim nolamdir san, dilge sığmagan. Menden rencidin mi ya ki muhabbet? Ka imtin to'g'ri bo'l o'g'lim to'rtta to'g'ri bo'lsa bir bo'l o'g'lim oyoqlar ostida toptalma faqat itlarga yo'liqsang bir bo'l o'g'lim bu o'rmon dunyoning Kuyanı bulma Tülkü kaşkırıya Koplanı bulma Sudralıp yürgücü İlanı bulma Yolbarısı bul oğlum Şerri bul oğlum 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 Şerri bul oğlum Yolbarısı bul oğlum Şer bol oğlum, oğlum oğlum Bor bol oğlum İtlerge yoluksan Bor bol oğlum Hudayım dilinge Salsın muhabbat Kuzingde parlasın Kulsın muhabbat Umrinin meşali Bolsın muhabbat Bir vefali kızın Yarı bol oğlum Bolan sen minden sün Çırağımda yak Künlin taza bulsun Dileğin bulsun ak Hıram sapkın bulma Bulmayın kurkak Mert bulma mertlerinin Şora bul oğlum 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 Şora bul oğlum Mert bulma mertlerinin Şor bol oğlum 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 Bor bol oğlum İtlerge yoluksan Bor bol oğlum Hudayım dilinge Salsın muhabbat Kuzingde parlasın Kulsın muhabbat Umrinin meşali Bolsın muhabbat Bir vefali kızın Yarı bol oğlum Bolan sen minden sün Çırağımda yak Künlin taza bulsun Dileğin bulsun ak Hıram sapkın bulma Bulmayın kurkak Mert bulma mertlerinin Şora bul oğlum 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 Şora bul oğlum
Mart bol nomartlarning şor bol oğlum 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 bor bol oğlum itlarga yunutsan bor bol oğlum. Alo. Eşleme. Ana. Boz. Doğruşa, doğruşa. Ha. Ne, o'tib ketdim. Hozir hammasidan o'tib ketaman. Van, van. Ha. Ha, men o'g'lim bilan ko'chada aylanib yuribmiz. O'zing qayerdasan? Yaxshi. Oyijon. Yo, hammasi joyida. Nima qilyapsan o'zing? Ha, yaxshi. Yo, yo, hammasi joyida, yaxshi. Gaplashamiz. Charchamadingizmi? Qani o'g'lim, adam. Dadam oldilarga deb ketdi. Yaxshisiz. Mana shunday bolachan ko'rmadingizmi? Qayerda yuribsan? Ha? Oyimni qidirib yuribman. Oying keladi degandingiz-ku. Nega kelmayaptilar? O'g'lim. Meni aldaganmidingiz? Oying keladi. Bundan keyin meni tashlab ketmagin, xo'pmi? Bundan keyin bunday qilmagin, xo'p? Men seni yoningda bo'laman. Xo'p, ketdik. Qanaqa qilib to'g'rilaymiz ukajon? Intizorni qaytarishi endi iloji yo'q. Lekin Samirjonga ona kerak. To'g'ri aytasiz, opa. Endi ukajonim, o'zimizni qo'lga olishimiz kerak. Mamita qiz topib qo'ydim senga. Ukajonim,
ko'rgan, gaplashgan. Mana 5 yil bo'ldi. Meni bolamga kimdir o'zini onasidek onalik qilishiga ishonmayapman. Men ku yashab ketaveraman. Qabul qilib, undan buyog'iga siz ham yangi kelinga yordam berarsiz, Samirchi. O'g'lim kimnidir qabul qilishiga ishonmayapman. Samirjon hali yosh. Tezroq bitta yaxshi kelin olib, onalik bo'lsin deyman. Hozirdan onalik mehrini ko'rib katta bo'lsin deyman. Ertaga katta bo'lgandan keyin birovni qabul qila olmaydi. Sen bitta ko'rgan, gaplashgan. Samir bilan ham tanishtirgan ekan. O'g'lingiz juda ham aqlli bola ekan. Meni uylamayotganligim sababi mana shu bola. Endi hayot har doimgidek o'z sinovlarini ko'rsataverar ekan. Juda ham ko'p tuhmatlar, juda ham achinarli o'tmishimiz bor. Shuning uchun shu menga desa mana shu bolaga onalik qila oladigan insonga uylanmoqchiman. Uylanmay yurganim sababi mana shu bola. Mana shu bola bilan men ovoraman. Agar mana shu bolaga onalik qilaman, o'zim qarayman desiz, men o'ylab ko'rardim. Siz ham bir o'ylab ko'ring, xo'p? Xo'p. Menga uydagilarim maslahat berishdi. Hammada ham o'ziga yarasha o'tmish bo'ladi, lekin asosiysi kelajakda baxtli bo'lish. O'shani o'ylab ko'ring. Uydagilar bilan maslahatlashing. Ertaga pushaymon yeb qo'ymang yana, xo'p? Xo'p. O'g'lim? Ha. Bu opangni ismlari Bonu. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Ey o'zim o'rgile. Xo'sha qaring. Qani Samir jonimga ham bir chiroyli salom qiling. Siz menga baribir oyi bo'la olmaysiz. Mayli qizim, xafa bo'lmang. Hali o'rganib ketadi. Yosh bo'ladi qizim. Vav, zor kiyim ekan. Ammajon, siz olib keldingizmi? Dada, yo siz olib keldingizmi? Chiroyli ekan, zo'r ekan. Bog'chaga kiyib boraman. Samir? Ha. Bular sizga yoqdimi? Ha. Bularni men sizga olib keldim. Yoqdimi? Siz olib kelgan bo'lsangiz, bu menga kerak emas. Samir? Oling qo'lingizni. Chiqib ketding deyapman xonamdan.
Ab keting kiyimizni. Bu meni narsalarim. Oyimni narsalari ketaymi? Tema onam rasmlariga. Oling qo'lingizni mendan. Tegmang. Samir, oling dedim. Keting xonamdan dedim. Samir, sizga qatiq olib keldim. Qatiq ichmayman. Icha qoling. Nega? Açıp yaraman. Yok, ozum. Yok. Kelin ozum yedirip koyaman. Yok, ozum. Yo'q o'zim dedim. Kerak emas dedim. Samirjon, yo'q o'zim yeyman dedim. Shirinlik yeysizmi? Yo'q, yemayman. Thank you.
Amirjon, bolam. Men seni shunaqa yaxshi ko'raman, jonim bolam. Sen ham meni yaxshi ko'rasanmi, Salim? Ha. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Opangni hamma aytganlarini qilsang, senga ham shirin-shirin ovqatlar pishirib beradi. Kirlaringni yuvib tozalab beradi. Bog'chaga o'zi olib borib, olib keladi. Xo'pmi? Oyini xafa qilmagin, toychog'im, xo'pmi? Xo'p. Faqat oyi demayman. Nega bola? Xohlamayman. Unaqa qilmagin, oying xafa bo'ladi, bolam. Keling, bolam. Yaxshi o'tiribsizmi, opajon? Ha, rahmat. Choy qo'ya turing. Nima bo'ldi? Sizda muhim gapim bor, qizim. Labbey. Endi Samirjonni bilasiz. Ko'ngli yarimda. Oysidan keyin ancha injiq bo'lib qoldi. Shunga endi ozgina sabr qilasiz. To o'rganib ketguncha ozgina sizga Alloh sabr bersin. Bolada hal ko'nikib ketadi. Mana ukam 5 yildan beri xotinidan keyin mana hech kimga qaramadi. Mana siz bilan nikohi birga qo'shilgan ekan. Bu yog'iga endi o'zingiz onalik qilib, Samirjonni oq yuvib, oq tarab onalik mehrini berasiz, bola. Bir-birimizni tinch qo'ysak yaxshi menimcha. Xafa bo'lmagin. Buni hech ham iloji yo'q. Men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. İlacı var. Ruslan aka. Siz vicdaniniz qiynalmasligi uchun siz meni qiynamoqchimisiz? Meni nima aybim bor? Nima qildingsan? Buni oxiri yo'q. Har safar ko'rishganimda o'sha voqea esimga kelaveradi. Keling turmush quramiz. Baxtli yashaymiz. Bolalarimiz bo'ladi. Eski hayotni hammasini unutib yangidan. O'ylab gapiryapsanmi? Men yana ikkinchi marta uylandim. Nima? Ha, uylandim. Opam qo'ymadilar. Siz menga shuni uzoqdan olib kelmasdan ochiqchasiga aytib qo'ya qolmaysizmi? Maryam. Nima Maryam? Maryam, sen hech qachon menga oila haqida gapirmagansan. Bizda faqat sevgi bor, munosabatlarimiz zo'r ketyapti. Nima kerak? Turmush qurib, bola chaqa qilib, bosh og'riqlarning ichida yashab degansan. Hammasi yaxshi yo'q degansan. Men u paytda tayyormas edim. Endi tayyorman. Qo'y sen-chi. Men uylanib bo'ldim. Nima, endi xotinimdan kechamanmi seni deb? Unda ajrashing. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin bolam uchun bunday qila olmayman. Men bolamni juda ham yaxshi ko'raman. Men bu yoqqa farzandim uchun yashamoqchiman. Meni yo'ldan urma. Meni hammadan ham ko'proq sen tushungansan-u, gapir, iltimos. Siz nima, tashlab ketaverasizmi meni? Sen shunaqa qilginki, shunaqa nimadir o'ylab topginki, men seni tashlab ketishim kerak. Shunaqa qilginki o'zingdan sovutib tashlagin. Boshqa yo'limiz yo'q. Yomon charchadim. Meni boshim og'riyapti. Nomardsizsiz. Xo'p. Men yomonman, sen yaxshisan. Iltimos. Chiyim oshnamdan. Xo'p. Iltimos, mendan faqat xafa bo'lmagin. Xo'p. O'zingni hayotingni yo'lga qo'y. Xo'p. Kechirishni ham, ko'rishni ham xohlamayman. Umid qilaman qaytib ko'rishmaymiz. To'xtang. Ojan sog'indi.
Oyjon. Ha bolajon. Sizni sog'inib ketdim. Nega ketdingiz? Qachon kelasiz? Agar kelsangiz, sizni umuman xafa qilmayman. Sizni juda sog'indim. Bolajon. Men juda ham uzoqlarga ketganman. Men endi seni oldinga qaytib kela olmayman. Sen men uchun ham bu ona openi xafa qilmagin, xo'pmi? Uni yaxshi ko'rgin, hamma ikkalarni qilgin. Xo'p. Samirjon. Bugundan boshlab sizni oyi desam bo'ladimi? Albatta bolajonim. Shu gap bizni qanchadan beri kutaman. Jonim bolam. Men bu so'zingizni qanchadan beri eshitishni kutdim. Jonim bolam. Asal o'g'lim. Thank you.
Yaxşı geldiniz mi? Rahmat. Adashmasam, ismingiz Maryam. Şuna qara. Tinchlik mi? Nimaga meni bezovta qilyapsiz? Xabaringiz bo'lsa, Ruslan yaqinda yana uylandi. Eshitdim. Meni hamma narsadan xabarim bor. Siz menga kelib aytishingiz shart emas. O'zi siqilib yuribman. Agar xohlasangiz, menda bitta taklif bor. Sizdami? Keling, bir-birimizga yordam beramiz. Sizni menga qanaqa yordamingiz tegishi mumkin? Tushunmadim. Bilasmi? Ruslan bilan munosabatingizdan xabarim bor. Uni yaxshi ko'rishingizni ham bilaman. Agar xohlasangiz, Ruslan bilan xotinini ajratib yuborishimiz mumkin. Qanaqa qilib? Menda bir fikr bor. Juda ham yaxshi reja o'ylab qo'yganman. Nima ekan, eshitaylik. Sizda Ruslan bilan tushgan rasmlaringiz bormi? O'ylashga vaqt yo'q. Bor. Xo'sh, nega so'rayapsiz? Sizga nega kerak bo'lyapti bu? Agar o'sha rasmlarni xotiniga yuborsangiz, uyda janjal chiqadi. Ruslan sizga qolib ketadi, qolganini men o'zim hal qilaman. Bu rejangiz menga ish bermasa-chi? Unda boshqa rejalarim ham ko'p. Taklifimga nima deysiz? Men bitta narsaga hayronman. Bundan sizga nima naf? Bilasmi, Ruslanning birinchi xotini meni singlim bo'lgan. Yo'g'i. Singlim Ruslan deb o'lib ketdi. Jiyanim onasiz qolib ketdi. Men jiyanimmi? O'zim tarbiyamga olmoqchiman. Jiyanimga o'zim qaramoqchiman. Bilaman, agar Ruslan bilan siz birga bo'lsangiz, jiyanimga onalik qila olmaysiz, to'g'rimi? Bilmadim, nega unaqa deyapsiz? Siz meni to'g'ri tushuning. Men jiyanim uchun hamma narsaga tayyorman. Xo'sh, taklifimga nima deysiz? Men o'ylab ko'rishim kerak. O'ylashga vaqt yo'q. Unda qo'ng'irog'imni kuting. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Xayr. Sinimni baxt qaro qilib. O'zing baxtli bo'lib yashayman deb o'ylayapsanmi? Ko'ramiz hali. Bir kun ham tinch qo'ymayman seni.
Bonu? Yaşı oturursan mı? Kalisa? Yomon. İyi. Ne mi oldu senin gitişliği mi? Kim kafa kıldı? Ey! Yaparsan ki, ne mi oldu? Bilasız mısınız kimsiz? Ne mi dediğini bu ne mi diyorsan? Siz... Katilsiz. Düşünmedim. Kayağıdan payda oldu bugün. Ne mi diyorsan bu yapayım bilen? Ben düşünmeyemem seni Banu. Siz şuna kadar yürüyüşleriniz bilen. İntizarı öldürgensiz. Kim ayıttı bu gapını? O, oylab gapırgen. Kayağıdan payda oldu bu gap. Tilinge erk vermegen, şun değil mi? Tilinge erk vermegen. Meni mana bu yerimge kelgen mana şu gapler. Ey, mana şu tuhmatlar canımge tekken eden, men 5 yıllab üylenmedim. Bir orta kızını, oğlumge yakınlaştırmadım. Bu bilen uziz aklı almıyorsunuz. Ruslan aka, men intizormasman. Tan olishiyam o'rganing. Sal mardroq bo'ling. Ey. Meni qonim qaynatmagan. Nima bu ahvol? Jinursan. Qayoqdan paydo bo'ldi bu rasmlar? Kim meni orqamdan poylab yuribdi? Mana shu qiz sabab meni xotinim bo'lgan. Men bu qiz bilan ishqiy munosabatlarim uzganman. Intizorni akasi ortimdan odam qo'yib Maryam'ni topibdi. Maryam bugün yo'q joydan paydo bo'lib, yana ishqiy munosabatlarimizni tiklash maqsadida gapirib qoldi. Nima qilay? Bu ularning fitnasi. Men Maryam bilan umuman ko'rishmasdim. O'zi oyog'im ostidan chiqib qoldi. Nima qilay? Xolisi mana bu qiz bilan uchrashtiraman seni. Lekin menga bunaqa gaplaringni gapirma. Meni mana bu yerimda juda ham katta jarohat bor. Tushundingmi? Men siz bilan urushishni ham, oilam buzilishini ham xohlamayman. Men sizga doim vafodor bo'lishni xohlayman. Bo'lmasa ozgina o'zingga kelib olgin. Sizdan ham xuddi shunaqa vafodorlikni kutaman. Bu oxirgisi bo'lsin. Xohlasang, bu qiz bilan seni uchrashtiraman. Ruslan aka. Nima deysan? Yana qaytaraman. Men intizormasman. Bo'ldi qigin. Eshitmay qaytib bu gapingni. Men yana aytaman. Agar kimnidir fitnasiga uchib yashaydigan bo'lsang, bugunoq narsalaringni yig'ishtirganda ketgin. Nima xohlaysan o'zi? Qo'lingdan hech narsa kelmaydi, tushundingmi? Bo'ldi, yig'ishtirgin mana bunaqa yurishingni. Xohlasang o'ldirgin. Qo'lingdan keladimi? Menga qara, sen osonlikcha o'lmaysan. Nima niyating seni? Niyatim jiyanimni olish. Hech qachon bermayman senga, tushundingmi? Yig'ishtir bu gaplaringni. Menga qara. Jiyanimga yaxshi qara olmaysan sen. Men olaman uni sendan. Tushundingmi? Qo'lingdan kelganini qil. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Qalay bo'larkan?
Sen kim bilen geldin? Bunu men olib keldim. Sen meni eshit deyapman. Boshqa iloching yo'q. Sen o'zing majburlading meni mana shunaqa qilishimga. Kim bilan kelding? Menga qara, yechma buni. O'zingni bos. Bo'ldi. İlyos. Menga qara. Men majbur bo'ldim. Sen meni yashashga bermayapsan. Men pushaymon bo'ldim. Bo'ladiganim bo'ldi. Sandan kutmadım lekin men. Na to'g'ri tushunyapsan lekin. O'zingni sandan kutmadım, ol. Menga qara, İlyos. To'g'ri tushun. Bo'ldi. U mana axir sinim-ku. Azni. Sen bilarding-ku Aziz. Azni men olib keldim. İlyos Azni men olib keldim. Menga qara. Bo'ldi. O'tgan ish o'tib ketdi. Men nima bo'ldim? Yech, men buni yech. O'rta, o'zingni bos. Qachongacha bunaqa yurmoqchisan? Sening endi tirilib kelmaydi. Ko'zimga ko'rinmay yech buni, yech, yech. İlyos. Agar qonim bo'lmaganda o'z qo'llarim bilan o'ldirardim seni. Undan ko'ra o'ldi. Undan ko'ra o'ldirgan. Meni qiynab yubording. Necha yildan beri tinchlik bermaysan, na yashashga, na o'lishga. Undan ko'ra yuz o'g'irganing yaxshi edi. Jiyanimchi. Men hech qachon uni senga bermayman, tushundingmi? Sani qo'lingda katta bo'ladimi jiyanim? Qaytar jiyanimmi? Men o'zim tarbiyalayman, İlyos. Men o'zim. O'ldiraman men seni. Bo'ldi, bos o'zingni. Ol qo'lingni, o'ldiraman seni. Bo'ldi, o'rtoq. O'zingni bos. Jiyaningni o'ylasang-chi. Shundoq ham jiyaning onasiz katta bo'lyapti. Jiyanim nima qoladi buni qo'lida? Yesh deyapman senga. İlyos. Shundoq ham jiyaning onasiz katta bo'lyapti. Menga qara. Otasidan ajrab qolmasin. Bo'ldi, ozgina o'zingni bosib olgin. Tushundingmi? Yoki hozir sen o'lasan. Yoki hozir men o'laman, tushundingmi? Axir oradan 5 yil o'tdi. Bo'ldi de endi. O'zi niyating nima? O'ldirmoqchi bo'lsang o'ldir. Bo'lmasa tinch qo'ygin. O'sha seni jiyaningni. U meni o'g'lim, o'zim katta qilib olaman. Jiyanimni qaytarib bersang, men seni tinch qo'yaman. Hech qachon qaytarib bermayman. Xo'pmi, u meni farzandim. U meni xotinimdan yodgorlik, seni singlingdan. Hech qachon. Yesh deyapman senga. Menga qara, ey. Aziz, hammasi yaxshi. Menga qara. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir mana shu yerda nuqta qo'yamiz. Yoki u o'ladi, yoki men. Men o'lishim kerak bo'lsa o'laman. Qo'lini yech. Bo'l. Agar bu o'lish kerak bo'lsa. O'zi tanlasin. Lekin mana bunaqa yashab bo'lmaydi. Ey, mana bunaqa davom etib bo'lmaydi. Bir kun bo'lsa ham seni orqangdan tinch yashamadim, bildingmi? Men ham odamman. Kechirim so'radim, pushaymon bo'ldim. İlyos. Oyna, jiyaningni o'yla. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir seni yechaman. Bir qarorga kelasan. Tushundingmi? O'zingni bos. Az senga sotqinlik qilgani yo'q. Buni men chaqirdim. Ruslan to'g'ri gapiryapti. Necha yillik do'stimsan axir, İlyos. Seni tushunaman do'stim. Lekin o'tgan ishga salovat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga qara do'stim. Agar mendan nima ekigina qudrating bo'lsa, mana shu yerda ayt. Men qarshilik qilmayman. Kichkina bola emasmiz-ku, bo'ldi de endi. Shuncha birga katta bo'ldik. Yaxshimi yomonmi kunlarimiz birga o'tgan. Mana bu nima qilganing? Pushaymonman axir, bo'ldi. Lekin jiyaningda ayb yo'q. Tushundingmi? Hech qachon sen ota bo'la olmaysan. Men bitta o'zim kirini yuvib, ovqatini qilib katta qilyapman. Lekin unga ham ona kerak. Unda meni eshit. İki kulağın bile eşit. Mani ciyanım,
U mehr bilan katta bo'lish kerak. Sen menga so'z bera olasanmi menga? Otalik mehrimni beraman deb so'z bera olasanmi? Xavotiraman, hammasi yaxshi bo'ladi. Shundoq ham men u tug'ilgandan beri otalik qilyapman. Hech qanaqa muammolar qiynayotgani yo'q. Xotining onalik qila oladimi? Borib ko'rgim, ishonmasang. İlyas, o'zingni bos ket. Menga qara. Bu to'rkunli dunyoda hamma narsa o'tkinchi. Men senga isbotlay olaman. O'zingni bos, İlyas, do'stim. Axir hammasi yaxshi bo'ladi deyapmiz-ku. İlyas. Mana sinim. Menga qara. Do'stligimizni dushmanlikka aylantirmagin. Xohlasang jiyaningni uyga kelib ko'rgin. U meni uyimda yashaydi. O'zingni bosgin do'stim. Men o'sha Ruslanman, o'zgarganim yo'q. Bilmasdan xato qilib qo'ydim. Lekin bilmasdan qildim. To'g'risi, tan olyapman. İlyas, Ruslan doğru gapiryapti. Ruslan uyiga düşman bo'lib emas. Sen jiyaningni tog'asi bo'lib borishing kerak. Tushunyapsanmi meni? Men senga ishondim. Agar jiyanim ko'zidan yosh oqsa mendan xafa bo'lma. Tushundingmi? Tushundim. Hammasi joyida bo'ladi. Aziz, mendan xafa bo'lmanglar. Men ketdim. Senim go'rda tikka turmasin. İlyas, xavotirlanma. Hammasi joyida bo'ladi. Men ketdim. Xo'sh, İlyas, dur. Sekin. Qani. Hozir.